içinde bir türkü var. Tirikmiz, toplangan durga o'xshaymiz, go'yo so'nish bilmas nurga o'xshaymiz. Bizdan avval kelganlar, ketganlar qani, go'yo ikki ko'zi ochiq ko'rga o'xshaymiz deydi. Men yo'l qoidasi haqida. Bugungi kunda o'pkasi yo'q yoshlar haqida har qancha kuyinib gapirsang arziydi. Chunki mana o'zimiz ham mashina haydaymiz. Shunaqa tezlik bilan yuradiki shaharning ichida. Go'yo xuddi bir narsadan qolib ketayotgandek. O'zi statistika ma'lumotlariga qaraganda birovlar tomonidan yo'q qilingan odamlardan ko'ra o'zini o'zi badnom qilgan insonlarning son sanog'i ko'payib ketyapti. Bu o'zini o'zi badnom qilish. Qo'y, o'zingni ham qo'y. Begunoh bir ketayotgan, oldida ketayotgan, yo yonboshda ketayotgan, yo trotuarda ketayotgan begunoh odamlarni ham hayotiga zomin bo'lish. Bu ham juda katta jinoyatlardan bittasiga kiradi. Chunki texnika asriga kelib qoldi. O'sha texnika asriga qonun qoidalariga rioya qilishimiz kerak. Obdon o'qish kerak. Qonun qoidalarini o'rganish kerak. Mashina ko'p bo'lgandan keyin ozgina qoidaga amal qilsak-chi, hech qanaqangi bir joyda uzoq to'xtasham bo'lmaydi. Juda ham qattiq iltimosim borki, u qaysi shahar bo'lishidan qat'iy nazar ozgina qoidaga amal qilib yursak yomon bo'lmas. Siz va bizga ma'lum bo'lmayotgandir, hozir oyiga mana shu avariya tufayli qancha odamlar vafot etyapti. O'shalarni bolalari yetim qolyapti. Ota-onaning dodi faryodiga duch kelyapti. Mani iltimosim shu sekinroq yursak, qoidaga amal qilsak, atrofdagi shofyorlarni ham hurmat qilsak, izzat qilsak, hech qachon hech qayerda kam bo'lmaysiz. Yo'l qoidasi umr foydasi.